assalomu alaykum aziz do'stlar va aziz obunachilar agar kanalimda yangi bo'lsangiz подписаться tugmasini ya'ni ulanish tugmasini bosish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin bu sizga bizni keyingi videorliklarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi sizlar bilan doktor sabirov fazizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzumiz kattalarga tegishli agar ekran qarshisida o'n sakkiz yoshdan kichkinalar bo'ladigan bo'lsa bu videoni ko'rmaslikni tavsiya beraman bu videolarimiz kattalar uchun azizlar yana bir narsa aytib o'tishim kerak bizni ijtimoiy tarmoqlarda ya'ni instagram telegram tiktokda ham tomosha qilishingiz mumkin u yerga qanday qilib ulanishim mumkin degan savol tug'ilishi mumkin albatta buni o'ylab qo'ydik ya'ni hozir aytib o'tgan ijtimoiy tarmoqlarimizni описаniyada ssiлkasini qoldiramiz u yerga o'tib bizga ulanib qo'yishingiz mumkin va bizga o'zingizni qiziqtirgan savollarni yo'llashingiz ham mumkin albatta vaqt topib sizga javob berishga şey harakat qilamiz azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz jinsiy aloqa bo'yicha juda ham qiziqarli faktlar albatta bu videoni ko'rib afsuslanmaysiz azizlar vaqtni cho'zmasdan faktlarga o'tamiz birinchi faktimiz juda ham qiziqarli fakt ayollar va erkaklarning orgazmi bir biridan farqi ayollar orgazmni yigirma soniya his qilishsa erkaklar esa nima deb o'ylaysiz o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring hozir men kutib turaman yozdingizmi unda eshting. erkaklarniki 6 soniyani tashkil qiladi ha azizlar yaxshi eshitdingiz 6 soniya shu bilan ayollar va erkaklarning orgazmi farq qiladi keyingi qiziqarli faktimiz bu agar orgazmga juda ham tez erishmoqchi bo'lsangiz jinsiy aloqani ilik xonada qilganingiz ma'qul shunda orgazmga tez erishasiz keyingi faktimiz jinsiy aloqa payti organizmda endorfin ishlab chiqiladi bu esa eyforiyagara orgazmni his qilishga olib keladi keyingi faktimiz jinsiy aloqada qon aylanishi yaxshilandi ayollarda esa xotira rivojlanadi keyingi faktimiz bu juda ham qiziqarli faktlardan biri ya'ni statistika bo'yicha jahon statistikasi bo'yicha o'ttiz foiz ayollar o'ttiz foiz ayollar orgazm nimaligini bilishmaydi va umri davomida his qilishmagan albatta bunga nima sabab deb o'ylaysiz men sizlarga bir maslahat berib o'taman siz turmush o'rtog'ingiz bilan jinsiy aloqa bo'yicha albatta suhbatlashing sababi unga qanday pozalar yoki qanday qilsa jinsiy aloqada orgazm his qiladi shu bilan gaplashib birga shu muammoni yechishga harakat qiling albatta bu muammoni yechsangiz siz va turmush o'rtog'ingiz o'rtasida yana ham yaqinlashish va bir biringizni tushunish juda ham kuchli bo'ladi shuning uchun bir biringiz bilan maslahatlashing suhbatlashing va jinsiy aloqa payti ikkalangiz ham orgazmni his qilasiz bu oilaviy hayot uchun juda ham muhim keyingi faktimiz statistika bo'yicha juda ham qiziqarli fakt azizlar statistika bo'yicha butun dunyoda birinchi o'rinda turadigan davlatlar birinchi o'rinda ya'ni bir juft erkak va ayol bir yil davomida bir yil davomida bir yuz o'ttiz sakkiz marta jinsiy aloqa bilan shug'ullanishadi bu dunyoda birinchi o'rinda turadigan davlat greklar hisoblanadi keyingisi bu ham qiziqarli endi eng oxirida turadigan davlatlar kim deb o'ylaysiz qaysi davlat deb buni ham komentariyada yozib qoldiring bu yaponiya davlati azizlar sababi bular 1 yilda 1 yil davomida 40 va 45 marotaba jinsiy aloqa bilan shug'ullanishadi ya'ni bular juda ham kam jinsiy aloqa bilan shug'ullanadigan davlat hisoblanadi keyingi faktimiz bu odamlar shimpanze ya'ni karliko shimpanze va delfinlar nasl qoldirish va orgazm his qilish uchun jinsiy aloqa bilan shug'ullanishadi keyingi faktimiz bu pornografik filmlarni ko'rish erkaklarni erektiv disfunksiyaga olib keluvchi muammolardan biri erektiv disfunksiya degani bu jinsi aloqa payti jinsiy e, olatning turmay qolishi yoki jinsiy olatni susayishi kiradi azizlar shuning uchun bilib oldingiz pornografik filmlarni kam ko'ring iloji bo'lsa ko'rmang bu sizni sog'lig'ingiz uchun foydali keyingi faktimiz bu erkaklar uyqu paytida to'qqiz martagacha ereksiyani his qilishi mumkin buning uchun erkaklar hech qanday erotik tush ko'rishi shart emas keyingi faktimiz bu kamida haftasiga 2-3 marotaba jinsiy aloqa bilan shug'ullanish erkaklarda prostata kasalliklarini oldini oladi ya'ni kamaytiradi keyingi faktimiz erkaklar umri davomida 13 uch litrgacha sperma ishlab chiqarishi mumkin keyingi faktimiz ayollar orgazmni juda ham his qilishganda orgazmga erishgan payti qinning kattaligi ikki yuz foizgacha kattalashishi mumkin ya'ni o'z razmerini kattalashtirishi mumkin keyingi faktimiz ayollarni klitrida sakkiz minggacha erkaklarni jinsiy olat boshida to'rt minggacha nerv tolalari bor shundan ham ko'rinib turibdiki ayollarni klitri juda ham sezuvchan keyingi faktimiz prezerativ bilan jinsiy aloqa qilish jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksion kasalliklarni to'qson yetti foizgacha kamaytiradi azizlar preasiv bilan jinsiy qilish esingizdan chiqmasin keyingi faktimiz bu rekordlar kitobiga kiritilgan fakt ya'ni bir soat davomida ayol bir yuz o'ttiz to'rt martagacha orgazm his qilgan ha azizlar shunaqasi ham bo'lar ekan keyingi faktimiz azizlar ko'pchilikni shokka tushirishi mumkin yoki ko'pchilik buni bilishi mumkin ya'ni sperma kosmetologiyada ajinlarni yo'qotish uchun ishlatiladi ya'ni o'z сосtavida kremlar gellarni ichida sperma bo'ladi albatta bu hammasida ham bo'lmaydi buni kosmetologlar biladi keyingi faktimiz agar siz kasallangan bo'lsangiz qandaydir farqi yo'q qandaydir kasal bo'lsangiz jinsi aloqa bilan shug'ullansangiz sizni sog'lig'ingizni tiklashga yordam beradi ya'ni tez sog'ligingizni tiklaydi oxirgi faktimiz azizlar bu ham juda ham qiziqarli fakt erkak va ayol orgazm paytida yuraklari bir yuz qirq martagacha urishi mumkin azizlar bugungi ma'lumotlarimiz bugungi faktlarimiz qiziqarli va sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kuzaishda davom eting savollaringiz bo'lsa kommentarda yozib qoldirishingiz mumkin xayr salomat bo'ling sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling